Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Kelayotgan Qurbon hayitingiz bilan barchalarni tabriklaymiz. Mana boshlagandik ushbu xonadonda ishimizni. Bitkazdik, xudo xohlasa qolgani mana parket bilan ushbu spalniyamizga eshigimiz hali tayyor emas ekan. Shuni o'rnatilsa, xudo xohlasa qolganlari bitta hisobda ko'rishingizlarmi-ku. Bu kuhnyamız bo'ladi. Hali mebellerini parketdagi xudo xolasi qo'yamiz. Ugalovlar bor, chiroyli, tayyor. Shu bu xonamiz yotoqxona bo'ladi. Yotoqxonada asosan Akachento mahsulotidan foydalanilgan, qumligi bilan, qumsizidan. Ana bu aboyimiz ham yangili aboylardan. Buni ham xuddi ko'rinishi Akachento mahsulotining singari turadi. Shunaqa ko'rinish beradi. Yangili aboylardan. Xonamizda oyna yo'qligi hisobiga imkon qadar yorug'roq bo'lish maqsadida aboylarimiz ham ranglarimiz ham hammasi o'ta och, yorqin rangda bo'ldi. Ertadan do xolasi laminatini terib, eshigini ham o'rnatib olinsa, do xolasi bu xonamiz ham bitdi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Kelayotgan bayramdan yaxshi o'tkazib, o'ylagan maqsadingizga yetinglar. Bizni kuzatishda davom etinglar. Xudo xolasa, ertadan yana yangi obyektimiz bor, shuni boshlaymiz. Ularni ham video rasmlarini ketma-ketlikda xudo xolasa sizlarga taqdim etib turamiz. E'tiboringiz uchun katta rahmat.